Tezkor xabar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Elyor To'xtarov. Rossiya hududidagi barcha xalqaro aeroportlardagi reyslar noma'lum vaqtga qoldirildi. Ya'ni aeroportdan sizga kichik lavha ko'rib turganingizdek 24 soatdan oshdiki, hech kim aeroportdan uchib ketmayapti. Reyslar borgan sari qoldirilib kelyapti va bunga sabab nima? Bunga sabab kechagina Rossiya hududida, oblastlarda va Moskva Cityda dronlar urib tushirilgan va Kremlga 11 kilometr masofada, yaqin masofada joylashgan domga bir dron portlagan va bunda qurbonlar, jabrlanganlar, moddiy zarar haqida hech qanday gap so'zlar yo'q. Umumiy gap hammasi dronlar, ya'ni 40 ta dron ham hammasi urib tushirilgan. Lekin aeroportda reyslar hali ochilmadi, uchib ketmayapti. Va aeroportdagi barcha insonlarga biz sabr tilaymiz, ozgina sabrda bo'linglar, hammasi yaxshi bo'ladi Xudo xolasa. Va aeroport hududida turgan vatandoshlarimizga, dindoshlarimizga bir-birlaringga mehrli bo'lishlaringni, ya'niki kimdadir agar pul bo'lmasa ovqatlanishga ovqat olib berishlaringni, mana shunday qiyin vaziyatda bir-birlaringga yordam berishlaringni so'rab qolardim. Va bizga ma'lumot keldiki, o'sha aeroport tomonidan ham ovqatlar tarqatilgan, bepul ovqatlar va bunda kimlardir yemagan, kimlardir yegan. Ya'ni aytmoqchimanki, o'sha bu tarqatilgan ovqatlar musulmonlar yeydimi, yemaydimi bilmadim. Mana shu aeroport hududida bo'lgan, joylashgan, agar bizni ko'rib turgan katta ishlaydigan biznesmenlar bo'lsa, ya'ni o'zbeklardan ham bilasiz, ko'p katta ishlaydigan puldor odamlar joylashgan. Agar imkoniyat bo'lsa, ular ham aeroport hududiga kirib, ovqatlantirib, mana shunday vaziyatda bir-birlariga yordam berishlarini so'rab qolardim. Siz bilan men Elyor To'xtarov bo'ldim. Bizning kanalimizdan uzoqlashmang. Video yoqqansa albatta like bosing, obuna bo'ling. Hammasi sizlarga tezkorlik bilan yetib boradi Xudo xolasa. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Yaxshi kunda, yaxshilikda ko'rishaylik.